Xabib Nurmagomedov nega professional futbolchi bo'lishni xohlayotgani va Ibrahimovich uni Milanga taklif qilgani haqida so'zlab berdi. Yengil vazn toifasida UFC chempioni Xabib Nurmagomedov o'zining professional darajada futbol o'ynash maqsadi shuningdek klublarning takliflari haqida gapirib berdi. Xamenga mahalliy Al-Wasl klubi va Fenerbahçe'dan taklif tushdi. Zlatan Ibrahimovich esa meni Milanga taklif qildi. Rostini aytganda men biror bir qiziqarli narsani sinab ko'rmoqchiman, chunki MMA'da zerikib qolgan edim. Men haqiqiy raqobatni xohlayman, dedi Xabib. Assalomu alaykum hammaga. Men Humoyi To'xtamurodov, MMA sport ustasiman. Juda ko'pchilikdan savol tushadi, jismoniy holatimni qanaqa qilib yaxshilasam bo'ladi deb. Sof savdo internet magazinida 100% garantiyali sport tovarlari, protein, gainer, BCA, aminokislota, masalan, charchaganingizda vastanavleniya qayta formani tiklash uchun Alhadaya qora sidana kapsulalarini xarid qilishingiz mumkin. Kim vesini oshirmoqchi bo'lsa, ozmoqchi bo'lsa, soch soqolini o'stirishni xohlagan akalarimizga minoksidil o'zini maxsus apparati bilan birgalikda sotib olishlarini tavsiya qilaman. Agar siz Sofsavdo internet magazinidan biror bir narsani xarid qilgan bo'lsangiz, u sizga foyda bermasa, Sofsavdo internet magazini sizlarga 100% qilib pullaringizni qaytarib beradi. Bevaqt vafot etgan o'zbek futzalchisining o'limi sababi ma'lum bo'ldi. Avvalroq O'zbekiston futzal terma jamoasi a'zosi 26 yoshli Timur Berdiyev bevaqt vafot etgani haqida xabar bergandik. Ma'lum bo'lishicha, futzalchining o'limiga avtohalokat sabab bo'lgan. 27 fevral kuni Qamchiq davonda navbatdagi yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Mazkur yo'l transport hodisasi Matiz, Nexia va Tiko avtomobillari ishtirokida sodir bo'lgan. Avtohalokat natijasida Timur Berdiyev vafot etdi. Sportchi yo'lovchi sifatida Andijondan Toshkentga Matizda qaytayotgan bo'lgan. Ta'kidlash joiz, Berdiyev Ardo'z, Paxtakor va AGMK jamoalarida to'p tepgan. Diyor Imomxo'jayev Paxtakor va AGMK PS 2022 simulyatoriga kiritilishi mumkin. OFK va Konami o'rtasidagi kelishuvga ko'ra endilikda Osiyo Chempionlar Ligasi o'yinlari mashhur futbol simulyatori Pro Evolution Soccer ichidan joy oladi. Shu yilning sentyabrda chiqadigan PS 2022 simulyatordan Paxtakor va AGMK klublari ham o'rin olishi mumkin. Buning uchun ular 5 martga qadar klub futbolchilari va bosh murabbiy fotosuratlari jamoaning o'yin formasi namunalarini qit'a futbol uyushmasiga taqdim etish lozim, dedi Diyor Imomxo'jayev. Zlatan va Lebron siyosiy qarashlari sababli janjallashib ketdi. Ularning qay biri haq? Sport zo'z futbol va basketbol yulduzlari o'rtasidagi keskin munosabat borasida fikr yuritadi. Barchasi Zlatanning Lebronni ijtimoiy tarmoqlar orqali tanqid qilishdan boshlandi. Milan hujumchisi Lebron Jamesni ko'pincha sportdan chetga chiqish va siyosat haqidagi fikrlarga munosabatini bildirdi. U fantastik basketbolchi, ammo mashhur insonlarning siyosat haqida o'z qarashlarini oshkor qilishini xushlamayman. Barchamiz o'z sohamizdan kelib chiqib fikr bildirishimiz lozim. Men futbolda o'zimni yaxshi his qilaman. Shu bois asosan shu mavzuda mulohazalarim bilan o'rtoqlashaman. Siyosatchi bo'lganimda albatta siyosat bilan shug'ullangan bo'lar edim. O'ylashimcha, hayotda katta yutuqqa erishgan insonlarning birinchi xatosi ham shunda. Ular o'z mashhurligidan foydalanib, o'zlari tushunmagan voqealarning qahramoni bo'lishga intiladi. Zlatanning aytganlari ko'pchilikda ikki xil fikr uyg'otgani rost. Afsonaviy basketbolchi darrov javob qaytarishga qaror qildi. Zlatanning so'zlari omma yuzini ko'rgach, Lebron o'z ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarda ko'rinish berdi. Hech qachon jim bo'lmayman. Nohaqlikni ko'rsam, albatta bu haqda o'z e'tirozimni bildiraman. Men o'z xalqim irqchilik, nohaqlik, soxta saylovlar va boshqa illatlarni tanqid qilaman. Afsuski, jamiyatimiz bunday illatlardan xoli emas. Men bu jamiyatning bir bo'lagiman. O'z vaqtida muammolar menda ham bo'lgan, shu bois og'ir kunlarni boshdan o'tkazayotgan insonlarni yaxshi tushunaman. Aynan shu tufayli o'z maktabimdagi bolalar nomidan so'zlayman. Hozir men ochgan maktabda 300 ta bolakay ta'lim olmoqda. Men ularning himoyachisi va ularning ovoziman. Platformalardagi sahifalarim orqali chiqishlarda qorong'u joylarga nur kiritishga harakat qilaman. O'ylashimcha, har qanday jamiyatning o'z muammolari mavjud. Ularga qarshi kurashish uchun yana so'zga chiqaveraman. Agar mening familiyam Anderson yoki Svensson bo'lganda, meni doimo himoya qilishgan bo'lar edi. Hatto bankni o'margan taqdirimda ham men davlat himoyasiga olinar edim. Bu intervyu ko'pchilikning yoddan chiqib ketgan bo'lishi mumkin, biroq Lebron yana bir bor Zlatanga barchasini eslatib qo'yishga qaror qilgan ko'rinadi. To'g'risi, u aytgan so'zlarda haqiqat bormikan deya o'ylab qolaman. 2018-yilda Ibrahimovich o'z familiyasi sababli ko'plab muammolarga duch kelgani haqida gapirgan edi. Boshqa millat vakili bo'lgani uchun irqchilik kayfiyatidagi munosabatga duch kelganini aytgan.
Nasaf posbonini Qatarda hujumchi sifatida gollar urganini eshitganmisiz? Yoxud Yevropaga ketishni xohlayotgan Abduvohid Ne'matov haqida. O'tgan yili eng yaxshi yosh futbolchi nominatsiyasida g'olib bo'lgan Abduvohid Ne'matov bugun ko'pchilikka yaxshi tanish. Qisqa fursatlar ichida tez o'sishga erishayotgan iste'dodli posbon o'z mehnati bilan Nasafning birinchi raqamli darvozaboniga aylandi. Uning kelajagi porloq va yana o'sishda davom etyapti. Superkubokni Qashqadaryolik muxlislarga olib kelamiz. 6 mart kuni Nasaf Samarqandda O'zbekiston Superkubogi uchun uchrashuvda Paxtakor bilan o'ynaydi. Ne'matov dastlab Sport so'z muxbiriga o'yinga tayyorgarlik haqida gapirdi. Avvalo yaqinlashib kelayotgan yangi futbol mavsumi bilan barchani tabriklayman. 2020 yil barcha soha egalari uchun pandemiya tufayli juda qiyin bo'ldi. Shu qatorda futbolni ham chetlab o'tmadi. Xudo xohlasa yangi mavsum ko'tarinki ruhda o'tadi. Bu yil ilk rasmiy o'yinimiz Paxtakor jamoasi bilan o'tkaziladi. Shubhasiz Superkubokni qo'lga kiritish uchun o'ynaymiz. Ushbu uchrashuvga 100% tayyormiz. Oldimizda yana bir necha kun bor. Ro'ziqulov Berdiyev davolanyapti. O'rniga Shuhrat Toshpolatov mashg'ulotni o'tkazib turibdi. Lekin Ro'ziqul Sadullayevich mashg'ulotlarga kelib kamchiliklarni ko'rsatib turibdi. Nasib qilsa albatta Superkubokni qo'lga kiritamiz. Uni Qashqadaryolik muxlislarimizga olib kelamiz. Ishonamanki, o'yin juda ajoyib o'tdi. Yaqin-yaqingacha hujumchi edim. To'g'ri, akademiyada o'qib yurganimda maydonda boshqa pozitsiyada o'ynaganman. Ya'ni himoyachi bo'lib to'p surardim, shuningdek hujum chizig'ida ham harakat qilganman. Yaqin-yaqingacha albatta. 2017-yilda Qatarda akademiyalar o'rtasida xalqaro turnir o'tkazilgan. O'shanda bizni ham taklif qilishgan, men esa o'sha turnirda hujumchi bo'lib to'p surganman. 3 ta uchrashuvda 3 ta gol urganman. O'zimning tengqurlarim bilan o'ynardim. Keyinchalik Ro'ziqul aka menda ko'proq darvozabonlik xususiyatlarimni ko'ra olgan shekilli darvozaga qo'ya boshladi. Xudoga shukrki, posbon sifatida faoliyatimni davom ettirib kelyapman va yutuqlarga erishyapman. Dadam ham futbolga juda qiziqadi. Duolar bilan yutuqlarga erishib kelyapman. O'zimdan kattalar bilan o'ynaganimda darvozaga turardim. Unchalik qiyin bo'lmagan. Keyinchalik qo'lqoplarni kiyganimdan keyin Denis Ivankov hamda Asliddin aka degan murabbiylar yordam berishgan. To'g'risini aytsam, har kuni Allohdan so'rardim chin dildan. Ota-onam ham duo qilardi. Xudoga shukr, asta-sekin barcha o'ylaganlarimizga erishyapmiz. Veloso Ronaldo afsona xuddi basketboldagi Michael Jordan kabi. Verona yarim himoyachisi Mikel Veloso Juventus forvardi Cristiano Ronaldo haqida juda iliq fikrlar bildirdi. Ronaldo futbol tarixidagi eng yaxshi to'purarga aylanadi. Bunga shubha qilmayman. U muvaffaqiyatga erishadi. Futbolda ikkinchi Cristiano Ronaldo bo'lmaydi. Mbappe va Holland kuchli va yosh, lekin yuqoriga ko'tarilish qiyin bo'lsa, yuqorida uzoq vaqt qolish undan ham qiyin. Ular uchun Cristianoda bo'lgani kabi stabillikni ushlab turish oson bo'lmaydi. Ronaldo xuddi basketboldagi Michael Jordan kabi. U afsona. Unga Juventus bilan Chempionlar Ligasida g'alaba qozonishini tilayman. Garchi meni nazdimda bu yil ushbu ishni bajarish turinliklar uchun qiyin bo'lsa-da. Porto murakkab raqib. Ularda o'z o'yin uslubi bor. Menimcha portugaliyaliklar keyingi bosqichga yo'l olishadi. Chorak finalga kim chiqishidan qat'i nazar, Bavariya asosiy favorit bo'lib qoladi, deydi Velozo. Rossiyada ishlari yurishmagan Jasur Jaloliddinov tez orada Yevropa klubiga ko'chib o'tadi. Mishmishlarga qaraganda iqtidorli yarim himoyachi Jasur Jaloliddinov tez orada Yevropa klublaridan biriga ko'chib o'tadi. Aytish kerakki, hozirda aksariyat Yevropa milliy chempionatlarida qishki transferlar oynasi yopilgan. Ammo Jasur Lokomotiv Moskva bilan imzolagan shartnomasini allaqachon bekor qilgan va shu sababli u bo'lajak jamoasiga erkin agent sifatida istagan paytida borib qo'shilishi mumkin. Jasur Jaloliddinovga Lokomotivga o'tishdan oldin Serie A vakili Benevento hamda Turkiyaning Beşiktaş klubidan ham jiddiy takliflar bo'lgani ma'lum qilingan edi. Wenger Mbappeni Pele bilan solishtirdi. Yillar davomida Mbappe va Pele o'rtasidagi o'xshashlik haqida gapirib kelaman. Pele 4 ta mundialda o'ynab, 3 tasini yutgan, Kylian esa 22 yoshda 1 ta jahon chempionatida qatnashishga ulgurdi va 6 ta medalni qo'lga kiritdi. Mbappening imkoniyati darajasi cheksiz, u Parij yoki Madridda eng zo'ri bo'ladi, deydi Wenger. Eldor Shomurodov eng yaxshi osiyolik legioner. OFK rasmiy sayti haftaning eng yaxshi futbolchisini aniqlash borasida so'rovnoma o'tkazayotganligi haqida xabar bergan edik. Unda Eldor Shomurodov, Takumi Minamino, Mehdi Tarimi, Li Kan In kabi qit'a miqyosidagi yulduzlar ishtirok etdi.
Jarayon yakunlariga ko'ra Italiya A seriyasi 23-chi turdan o'rin olgan. Veronaga qarshi uchrashuvda jamoasining ilk golini kiritgan legionerimiz g'alaba qozondi. Shomurodov umumiy ovozlarning 44.6%ga ega chiqqan. Shu tariqa ham yurtimiz 18-24 fevral oralig'idagi eng yaxshi osiyolik legioner deb topildi.